kelgin, bag'rimni to'ldirgin, eshitmani zorim, go'zal mehribon, doim har doim, yonimda har doim, bunchalik dilbarim, oq-qora ko'zlaring, Madina, Madina, yonimda bo'lgina, yuragim berdim senga, sevgimni bilgina. Arzuyim havasim, yulduzli osmonim, sen bilan har doim azorim, bahorim, maniki bo'l jonim, ozoring bo'lmayman, hech kimga bermayman. Madina, Madina, yonimda bo'lgina, yuragim berdim senga, sevgimni bilgina. Madina, Madina, hayolim olgina, qo'lchog'im mani, qizg'onaman sani, kelgin, olgin, bag'rimni to'ldirgin, eshitmani zorim, go'zal. seni seni. Karabaş tumanı yoshlar ko'zlaricha. Mazı shumlik, görmedim mamulik, chiroyli hech bir dunyoda. Gallarni sindirib, aqlimni dindirib, aqlimni yoqib yoqib. Sen yugur chop-chop, yugur chop-chop, yugur chop-chop o'lim. Sen yugur chop-chop, yugur chop-chop, yugur chop-chop o'lim. Şokoladım sen mani mani mani, dakalar qani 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 qani. Şokoladım sen mani mani mani, sevaman seni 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 seni. Şokoladım sen mani mani mani, dakalar qani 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 qani. Şokoladım sen mani mani mani, sevaman seni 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 seni. Nazarcha. Barakalla. Aziz mehmonlar, mana shu Faxriddin bo'lasi tomonidan ham 20 manat priz qo'ydilar. Hozir shu prizni Zakir mehmonimizni bir prizga taklif etsak. Zakir ukamiz prizga. Marhamat, muzika bo'lsin. Zakir mehmonimiz. Endi shu yerda bitta sarka prizimiz bor. Hozir shuni Kuyovto'raning oshna do'stlarini sarka prizga taklif etamiz. Muzika bo'lsin. Marhamat. Mening yonimga keling. Hurmatli kelin-ukalar, Bobomurodjon, mana onangiz Turkiya shahrida xizmatda ekanlar. Hozir mana telefon qilib sizlarni chin qalbdan tabriklaganlarini xolangiz tanishtiradi. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindagi aziz mehmonlar. Mana bugun oqshom Bobomurod, Gulnaz Turkiyada yurgan inang, ukang bobom Bahrom to'ylaring bilan qutlayapti. Baxtli yashanglar, ko'p yashanglar, qo'shilganlarni qo'shakaringlar. Inang qutlab qo'yinglar deb telefon qildi mana. Boshqa nima ham deyim? Baxtli bo'lgan, ko'p yashanglar. Shularning qadriga yetinglar. Boshqa zot deyin hech ilojim yo'q. Kelin poshsha bir ta'zim aylasangiz. Gulnaz, Gulnaz, qo'limni qo'yinglar. Qaynonamning ortiga ta'zim, davay. Ay yashang, albatta video tasvirida ko'radi degani bektormiz. Baxtli bo'lingizlar, xushxabar bo'lingizlar. Endi shu mehmonlarimiz borida birortasi kelib bir duoni bersin. Yana bir bora yoshlarga baxt tilaymiz. Qo'shilib sizlar qo'sha qaringizlar, baxtli bo'lingizlar demoqchimiz. To'y egalari nomidan mana shu to'yimizda xizmat qilgan barcha mezbonlarimizga, mehmonlarimizga, san'atkorlarimizga, operator ukalarimizga, Bag'it to'y makoni xodimlariga kattadan katta rahmatlar aytmoqchimiz. Aziz mehmonlar, sizlarning ijozatlaringiz bilan asta-sekin kelin-ukalarni yor-yor bilan kuzatib qo'yamiz. Marhamat.